bitta harfga gaplar yozib, so'zlardan foydalanib, bitta voqea yasadinglar, xolos. Bitta B harfini o'ziga. Agar yoqsa, xursand bo'lasizlar. Yoqsa, huzur yoqmasa, uzr deydi. Shunaqa, muxlislarim sizlarga. Sizlar bahona bo'lib ishlayapsiz, imini sizlarga. Bilasizlarmi, bilmaysizlarmi, bilmadimi, bilganlarimni bilgancha, bilgancha, bilmaganlarga bildiraman. Bilgandan keyin bemalol baqiraverasizlar. Bo'laram. Bo'ldi, boshlaymiz. Boshlaymiz. Boshlamaymiz. Yo'q, boshla. Bo'ldi, boshlaymiz. Bu Buxorodami, Bo'ysundami, Baliqchidami, bir bepoyon bog' bo'lganda. Bu bog'da 5 ta bayovoy baqvat buqa belangan bo'lgan. Bu buqalarni bittasi bo'shalganda butun bir bedazorni bosganda. Bu bedazorni bosganda bu biri bilmay qolganda. Biri bilmaganda Bahodir, Baxtiyor, Bobur, bular bari bu bog'da burchagida bularni bayram bo'lgan bo'lganda. Ular bayramda Bobur birdaniga baqiratib buqani bo'shalganini bolalarga bildiradi. Bolalar bilgandan keyin bo'shalgan buqani borib bo'ynidan, boldiridan, boshidan bodomga belaydi. Bodomga belaganda bular bo'sh belaydi. Bilasizlar, biz bobolarimiz bo'lacha belagan, biz bobolarimiz bilimli bo'lgan. Biz bobolarimiz Beruniy, Boburiy, ular bari bilasizlar. Bilmaysizlar. Bilasizlar. Bilmasalar ham boringlar bibliotekaga. Bobnoma, bayonnomasi barchasi berilgan. Uni ham qo'yamiz. Bobnoma, bayonnomasi barchasi berilgan. Bu bog' boboydiki bo'ladi-da. Boboy boboydi bog'da bedazor bo'ladi. Bedazorda bedanalar bo'ladi. Bu bog' boboydiki bo'lmaydi, bu bog' boydiki bo'ladi. Boboy bu bog'da bog'bon bo'ladi. Bu bobo boboyda bitta bolasi bo'ladi, bitta bolasi bilan bedazorga boradi-da. Bedazorda bolasi bedanani bo'yindan bug'ib beda bermas bo'ladi-da. Bedanaga beda berib bo'lmaydi. Bedanaga bug'doyni boshini berib bo'ladi. Bilasizlar? Bilamiz. Bog'ga borganmisizlar? Borganmiz. Borganmizlar bilasizlar. Bedanaga bedan bug'doyni boshini berib bo'ladi. Bedanaga bug'doyni boshini berasiz. Bog'ni burchagidan boyoq boboy baqiradi-da. Boboy baqirsa, bu boboydan bedanani bekitadi bola. Bekitganda bola basharasidan bilib qoladi. Biz bobolar bilimli bo'lgan, basharasidan bilib qoladi-da. Basharasidan biladi-da Buxoro. Braziliyaga boryapsizlar? Yo'q, endi boramiz. Braziliyaga bormagansizlar. Bo'lgan bo'lsa, Baliqchiga, Buxoroga, Bo'ysunga borgansizlar. Bu Braziliyaning bollari, babaqlari, bastellari, ayniqsa bollari bo'lakcha bo'ladi-da. Biz birlashsak, birdanlik bo'lsa, bizda baraka bo'ladi. To'g'rimi? Yo'q. Yo'q, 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 yo